بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز برادرلر، sizler bilen biz Şeyhul İslam Muhammed İbn Abdülvahhab'ni İslam'ını büzüp teşliğigen ameller haqidegi kitabıdan ders kılıçlığını devam ettiremiz. Bugün Allah Subhanehu ve Teala'nı izni bilen İslam'ını büzüp teşliğigen amellerinin süngisi, yani bu Şeyh Rahimahullah o'zining zamonasida tarqalgan va juda ham bir mashhur bo'lgan kufr amallarini 10tasini jamlab bizga bayon qildi. O'zi islomni buzib tashlaydigan amallar biz eslatib o'tganmiz juda ham ko'p. Lekin Shayx rahimahulloh hozirgi zamonamizdagi ummatga va o'z davridagi o'sha paytdagi islomdan uzoq bo'lib yashayotgan ummatga zarur deb bilganlarini 10tasini jamlab kitob shaklida, risola shaklida bayon qilgan kitobining 10-chi, ya'ni so'nggisini o'rganib o'tamiz. Shayx rahimahulloh bu 10-chi islomning buzib tashlaydigan amalni marhamat qilib aytadiki: "Al-i'rod an dinillahi ta'ala. La yata'allamuhu ولا يعمل به والدليل قوله تعالى". Endi Alloh subhanahu va taoloni dinidan bosh tortishlik. Uni o'rganmaydi ham va unga amal ham qilmaydi. Shunday bo'ladigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloni dinidan chiqib ketgan kofir bo'ladi. Endi bunga dalil qilib Shayx rahimahulloh Alloh subhanahu va taoloni oyatini dalil qilib keltiryapti: "وَمَنْ أَزْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ". Robbi tarafidan oyatlari u kishiga zikr qilinsa, so'ngra undan bosh tortgan kishidan-da zolimroq kishi bormi? Albatta biz mujrim bo'lgan Robbil alaminni dini unga eslatilsa, Alloh subhanahu va taoloning oyatlari unga eslatilsa, bosh tortib yuz o'girgan kishilarni deyapti, albatta ulardan qasos olamiz deyapti. Albatta ularni dunyoda xorlik bilan, oxiratda jahannam bilan azoblaymiz deyapti. Endi Shayx rahimahulloh qasd qilayotgan bosh tortishlik haqida so'z yuritadigan bo'lsak, islomni buzib tashlaydigan bosh tortishlik, ya'ni dindan yuz o'girishlikning holati haqida so'z yuritamiz. Alloma Shayx Abdullatif ibn Abdurrahman ibn Hasan rahimahullohdan shu islomni buzib tashlaydigan bosh tortishlik haqida so'ralganda Shayx rahimahulloh shunday javob bergan ekan: "Endi insonlarning holati, bu diniy holati bir-biridan juda ham katta shaklda farq qiladi. Bularni agar iymon sohibi bo'ladigan bo'lsa, iymonini darajasiga qarab turlicha bo'ladi. Va gunohlari, vojibotlarni tark qilishlik, mustahabotlarni, ya'ni mustahab amallarni tark qilishlikka qarab turlicha bo'ladi. Ammo endi insonni islomga olib kiradigan tavhid, ya'ni la ilaha illalloh, Muhammadur rasululloh bo'lgan shahodat kalimasini o'rganishlik bo'ladigan bo'lsa, endi shundan umuman la ilaha illallohning ma'nosi va uning shartlari, umumiy bu dinga kirishlik yoki chiqishlik masalalari umumiy qiziqtirmasdan undan bosh tortayotgan inson bo'ladigan bo'lsa, mana bu
Muhammad ibn Abdul Wahhab qasd qilayotgan dindan bosh tortishlik turkumiga kirib qoladi. Va man a'rada an zikri Alloh taolo juda ham ko'p holatlarda bosh tortishlikni kimki bizni zikrimizdan ya'ni Qur'ondan bosh tortadigan bo'lsa deb turib bayon qilgan. Alloma Sulaymon ibn Sahmon rahimahulloh bu bosh tortishlik haqida bayon qilib aytadiki, biz uchun, ya'ni shayx rahimahullohning so'zidan, ya'ni Muhammad ibn Abdul Vahhabni so'zidan bayon bo'ladiki, inson mana bu islomga insonni kirgizadigan islomni aslini o'rganishlikni bosh tortishligi bilan inson kofir bo'ladi. Vojibotlarni, mustahabbotlarni tark qilishligi bilan emas. Insonni islomga olib kiradigan asli dinni aslini o'rganishlikdan bosh tortadimi? U endi bosh tortishligi bilan inson nima bo'ladi? Kofir bo'ladi. Alloma Ibn al-Qayyim rahimahulloh Madaruj as-Salikin degan kitobida katta kufrlarni bayon qilib aytadi. Bularni 5 ta navga bo'lib turib aytadiki, va amma kufrul i'rod, ammo bosh tortishlik kufri. Fa innahu yu'radu bi sam'ihi va qalbihi an rasul. Endi u Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqida quloqi bilan ham qalbi bilan ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olib kelgan shariat, din, islom dini tauhid haqida qulog'i bilan ham qalbi bilan ham eshitishlikdan bosh tortadi. Uni tasdiqlamaydi ham, yolg'onga chiqarmaydi ham, uni yo'lida do'st tutilmaydi ham, uni yo'lida dushmanchilik ham qilmaydi. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olib kelgan narsaga umuman e'tibor bermaydi. Bu Alloma Ibn Qayyim rahimahullohning so'zi. Mana bu bosh tortishlik kufri deyapti. Mana bu bayondan bizga bayon bo'ladiki, hozirgi kundagi juda ham bir ko'p insonlarni boshqa butlarga ibodat qilib yashayotgan insonlarni kufri bizga bayon bo'ladiki, ular tauhid bayon qilinsa, ularga islom dini bayon qilinsa, ular quloqlari bilan ham, qalblaridan bilan ham islomdan bosh tortadilar. Islomni asli bo'lgan tauhiddan bosh tortadilar. Ularga Alloh subhanahu va taolo tarafidan tauhid va oyatlar, hadislar, Allohni yakkalashlik, ibodatda Allohni yakkalashlik haqidagi oyatlar bayon qilingandan keyin ham bu qilayotgan, ularning qilayotgan ibodatlari ma'budga emas, mahluqqa bo'layotganligini bayon qilib, bu qilayotgan amallaringlar shirk, bu amallaringlar sizlarni islomdan chiqarib yuboradi deb turib da'vat qilingandan keyin ham islomdan bosh tortib, o'zlarini shirklarida davom etib, o'zlarini amallarida davom etayotgan insonlar bular shu dindan bosh tortayotgan insonlar bo'lib kofir bo'ladi, birodarlar. Chunki Alloh subhanahu va taolo tauhid bilan yashashlikni buyurgan. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Men inson va jinni o'zimgagina ibodat qilishlik uchungina yaratdim, ya'ni yuvahidun, meni yakkalashlik uchungina yaratdim deb turib Robbul alamin bayon qilgan. وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا Allah ki ibadet kılınlar, o zotke biraz bir nesini şerit kılınlar. Döktürüp, Rabbul alemin bayan kılın. وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْتَاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اِسْتَمْسَكَ بِالْعُلْوَةِ الْوَسْقَى Kim ki tağutke kafir bese, ve Allah ki iman keltirse, der hakikat o kişi, hakiki ulvatı ulvatı la ilahe illallah'ın uşaktı. Döktürüp, Rabbul alemin bayan kılın. Endi shu mushrik bo'lgan insonlarga Robbul alaminni dini, ya'ni tauhid islomga kirgizadi insonni, shirk islomdan chiqaradi. Shu narsalarni bayon qilib, tauhidni bayon qilib, shirkni bayon qilsak, qo'y endi ota-bobo qanday yashayotgan bo'lsa, shunday yashayveraylik. Qo'y endi
bularni o'rganadigan bo'lsam menga har xil tarafdan siquvlar kelib men qamalishligimga sabab bo'ladi deb turib o'rganmayotgan insonlar yoki mansabi yoki insonlarni orasidagi o'rni shu dinni aslini o'rganishlikdan bosh tortishga sabab bo'layaptimi, bu inson kofir bo'lib qoladi. Hozirgi kunda demokratiya kufr, Allohni hukmi bilan hukm qilmaslik kufr. Alloh subhanahu va taolo o'zigagina ibodat qilishlikni buyurgan. Lekin sizlarda bu demokratiyaga hukm surat borishliklar kufr. Ey insonlar, Allohning hukmiga qaytinglar. Deyilsa, bulardan bosh tortayotgan insonlarning holati nima bo'ladi? Endi Allohning hukmi bilan boshqa hukm qilayotgan insonlarning holati nima bo'ladi? Bular dinni aslidan bosh tortayapti. Bular Alloh subhanahu va taolo bilan hukmni talashyapti. Bularga ularni kufrini bayon qiladigan bo'lsak, sizni terrorist, sizni vahobiy, sizni har xil laqablar bilan laqablar sizni qamayotgan insonlarning hukmi nima bo'ladi? Bular Allohning dushmanlari ekanligida shak shubha yo'q. Bular islomdan bosh tortuvchi inson ekanligida shak shubha yo'q. Robbul alamin inna minal mujrimina muntaqimun. Albatta mujrim bo'lgan insonlardan Allohning oyatlari ularga zikr qilinsa, Robbul alaminning dini ularga zikr qilinsa, bosh tortayotgan mujrim bo'lgan, kofir bo'lgan kishilardan albatta Alloh subhanahu va taolo qasosini oladi. Bu dunyoda ham bu dunyoda ham Robbul alamin ularni xor qilib jahannamda kuydiradi. Alloh subhanahu va taolo bizni shu amallardan, dinni o'rganishlikdan, dinni aslini o'rganishlikdan va dinni asliga amal qilishlikdan bosh tortadigan insonlardan qilib qo'ymadi. Va o'zini dinini haqiqatini tushunmasdan, asli dinini aslini o'rganishlikdan bosh tortayotgan insonlarni o'zini diniga qaytardi. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك